Alo, Assalomu alaykum. Dilrabo. Manman. Nimaga ko'tarmaysiz telefoningizni? Ko'tardim-ku mana zanit edim. Zanit bo'lsam ham hozir gaplashayotgan odamim bilan xayrlashib ko'tardim. Uzr so'rayman. Yo'q, To'g'risi. yo'q, har xil vaziyat bo'ladi. Kechadan beri telefon qilaman, voобще tushib bo'lmayapti-da sizga. Yo'q, men sizni nomeringizni hozir kimligingizni ham bilmayapman. Nomer chiqayapti. Agar kimligingizni bilganimda nima qilgan bo'lardim? To'g'ri, anaqa nomerimni saqlanib qilmagansiz. Zo'rg'a nomeringizni topdim to'g'risi. Siz nimada ishlaysiz-a? Qarshi TVmi nima edi? Qashqadaryo teleradio kanalida ishlayman. Qashqadaryo teleradio kanalida ishlaysiz. Men nomeringizni zo'rg'a topdim. Bizni jurnalistika bo'yicha 4-kursimiz universiteti Toshkentda. Aha. O'shaning uchun malaka oshirish bo'yicha bizani har xil joylarga jo'natishyapti. Endi men radioda основном anaqa qilaman. Endi не знаю, Егор Чандаймен da Егор Chingetosini bilasizmi? Tushunmadim. Егор Chingene deganini bilasizmi kanalni? Yo'q, bilmas ekanman. Shunga qarang, siz qanaqa narsalarni o'tda nima qilasiz? Siyosiymi sizniki yoki xalq bilanmi? Qaysi kanal haqida gapiryapsiz? Tomog'im. Televideniyamiz, bizni televideniyamiz haqida gapiryapsizmi? Siz televideniya bizda просто Toshkentda ko'rsating. Qarang, davlat telekanali rasmiy. Ya'ni davlat o'sha MTRKga qaraydigan davlat telekanali, Qashqadaryo viloyat televideniyasi bizaniki. Tushunarli. Qarang, men основном yoshlar bilan, yoshlarning tarbiyasi buzilib ketayotgan yoshlar bilan ularni telefondan olib chiqib ketish, sportga jalb qilish, kitob o'qish, shunaqa narsalarni yengillik qilyapmiz-da hozir biza. Siz nomeringizni berishdi. Dilraboga aytsang, uyda kutib oladi, bir hafta boqib, bitta qo'yi so'yib, zo'r mehmon qiladi deb aytishuvdi sizni. Kim aytdi? Taramba Biko aka aytdilar. Kim? Taramba Biko aka borlar. Taramba Biko mo'ylovli yoshlilarda chap sonlarini anaqa it tishlab olgan, otdan yiqilganlar, tepakal, boshlariga tog'ora kiyib yuradilar, bozorda somsa sotadilar. Tushunmadim. G'alati gaplaringiz. Hazillashmayapsizmi? U kishini men tanimayman lekin. Taniysiz, ismlari Taranda Kilo, o'zi pasportda Mandalabek. Juda yaxshiman u inson bilan, Dilrabo bilan ko'ngli ochiq qiz dedilar. U kishi qayerdanlar? U kishi nima haligi magazinning orqasidagi Paynet to'g'risidagi daraxtning pastida bitta xola semichka sotadilar-ku, o'shalarning orqasidagi uyda turadilar. To'xtang, siz men bilan anekdot qilyapsizmi? Yo'q, avvalambor, men o'zimni tanishtirsam endi opajon, hazilkashman, uzr so'rayman. Yo'q, to'g'risi sizni sezdim men. Chunki boyaga prank qiladiganlarga o'xshaysiz-da. Yo'q, prank emas, to'g'risi. Chunki 4-kursman men. Hatto bir hafta malaka oshirish uchun Qashqadaryoga sizni uyingizga jo'natishyapti. O'zim bilan 6 kilo go'sht bilan 3 kilo guruch olib boraman. O'shani bir haftaga yetkazishimiz kerak. Ismingiz nima sizni? Ismim yetmadimi hali? Yo'q. Ismim Malandol. Malandol? Malandol pasportda, ko'chadagilar Halandol deyishadi. Mazah qildiryapsiz, lekin kim bilsa. Yo'q, to'g'ri, gaplarim kulgili bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin opajon, hammasi jiddiy edi. Opajonim. Yo'q, siz aytgan tepakal odamni ham tanimayman. Lekin sizni ismingizdagi ismni ham birinchi marta eshitdim. Qarang, familiyam Malandol, ismim Malandol, familiyam Sumpalakaliyeva. Aktrisa emasmisiz? Hamma meni aktrisa deydi, lekin men to'g'risi harbiy maktabdan chiqqanman. Suvi yo'q basseynga, 600 metrdan suvi yo'q basseynga kalla tashlaganimdan keyin shunaqa bo'lib qolganman. Menga kimdir surpriz qilibsizmi? Sizga nomerimni berishdimi? Shu qizni xursand qilgin, kuldirgindi. Sal bo'lsa ham kayfiyatingizni ko'tardingmi? Ko'tardingiz lekin. Endi o'zim
Endi o'zimni tanishtirsam, Bu Instagram tarmoqlaridagi she'r pozitiv, ikki xil ovoz qiladigan. Aha. Opajon, yaxshimi? Sonlaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ha. Xudoga shukr. Yaqin insonlaringiz nomidan bo'ldi. mash qizi bir kayfiyatini ko'targin deyishdi. Shunga ko'taryapmiz mana. Voy, bo'ldi. Men sizni esladim. Ana mushu haqida voy Xitoycha gapirgan odamsiz-da. 哦，你个还有是等不错的，一个卖不是人家不错姐姐。 Umringiz uzoq bo'lsin. Rosa maza qildim o'sha videoga borib, chunki o'zim ham shu boqaman-da. Agar menga ham kimdir mana shunaqa qilib telefon qilgani dedi. Hali ana ayol anaqa ekan. Спокойнее, спокойнее, ha. Ha, shunaqa. O'shanga yaqin insonlaringiz nomidan bo'ldi. Xudo xolasa bu videoni she'r pozitiv Instagram tarmog'ida ham ko'rishingiz mumkin. Yomon gap gapirmadim hech Yo, zo'r bo'ldi hammasi. O'sha inson sizga video jo'natadi, kimdanligini bilib olasiz o'zingiz. Ha, Gulnoz degan qiz emasmi mabodo? Ha, Gulnoz nos sotadigan mo'ylovli. Birinchi jiddiy shuni boshlabman. Keyin o'yladimki, может быть kimdir hazil qilyapti yo bo'lmasam qaysidir tanishim menga tug'ilgan kunim masada kuriyman, syurpriz qilmoqchiman. Mana shunaqa qilib bitta shu qizni kayfiyatini ko'targan oxirgi paytlarda ishga ko'milib, bukilib o'lib ketdi. Yo, iloyim kasbkoringizga Alloh baraka bersin. Kulib yashang. Xudo xolasa borganimizda ko'rishamiz. Aha, keling, qachon kelasiz? Xudo xolasa niyat bor borib mazza qilib jizlardan yeb kelaylik. Biz ham aytda ro'tin sho'rib sillamiz qurib qoldi. Aha, voy, ajoyib judayam. O'zi nimaligini bildim, sal hazilligini. Joningiz sog' bo'lsin, kayfiyatingiz ko'targan bo'lsin, xursandman. Iloyim sog' salomat bo'ling. Xudo xolasa yaxshi kunlarda ko'rishaylik qizim. Rahmat kattakon. Mayli, sizni nomeringizni yozib qolaman. O'zingiz haqiqiy ismingiz nima edi? Sherzod. Aha, Sherzod aka deb yozib qo'yaman. Rahmat, rostdan kayfiyatimni ko'tardingiz. Agar o'zingiz ham guvohi bo'lgan bo'lsangiz, judayam maza qildim. Joningiz sog' bo'lsin. Xuddi mash kayfiyatni 2096-yilgacha saqlanib qilib qo'ying yuragingizda. Rahmat kattakon, rahmat. Bo'pti, omon bo'ling. Rahmat. Ha. Mayli. Ha.